Do'stlarim, xayrli kun. Zo'rmisizlar? Mana bunaqa zo'r zo'r narsalarimiz keldi Turkiyadan, Livallini mollaridan. Livalli. Bular большемерка lar. Eng kichkinasi 2, eng kattasi 6dan 7gacha. Kimga shunaqa zo'r турецкий mahsulotlar kerak bo'lsa, shunaqa pinkalar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib заказ qilsangiz bo'ladi. Ranglari kelsa, har xil ranglari bor. Lekin bittasi eng zo'ri hisoblanadigan mollar bular. Rosa chiroyli narsa. Доставка xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Bemalol заказ qilsangiz bo'ladi. Bu 100 kilodan 150 kilogacha to'g'ri keladigan akalarim uchun. So'rovdinglar, mana sizlar uchun bitta заказ bo'ldi. Тем более tugmalisi bilan. Hamma yoq замок, замок bo'lyapti. Bu tugmali. Salomat.